Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, YouTube chorva ishqibozlar, akalar, dehqonchilik qo'yimizdan bir dona toza arasha bilan video obzor qilyapmiz. Xudo xohlasa, qisqa qilib ma'lumotlarni tez-tez berib o'tamiz, akalar, video cho'zilib ketmasin. Xo'p, akalar, bu arashan qo'chqorimiz. Yanvar oyida kelgan, Qirg'iziston Bishkek. Dumbalari ham, разрез lari ham чётки. Yoshiga keladigan bo'lsak, akalar, yoshi 10 oylik qo'zi hali. Tishi buzilmagan. Tishlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Qo'zi hali. Xohlasa qo'y qolaman degan akalarimizga. Bo'ylari 80 plus. Narxi, akalar, 550 dollar bo'lsa, O'zbekistonga доставка qilib beradi. Nomerlar ekranda bo'ladi.